Assalomu alaykum YouTube obunachilari. Sizlar Islomxon Vlogs kanalida. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'yasiz do'stlar. Vabshe bomba portlaydigan dirs-dirs video bo'ladi aziz do'stlar. Yana Yulduz Usmonova boshladi aziz do'stlar. Yulduz Usmonova yana dirs pul-pulni topar. Ketmon, ahmoq ketmon chopar dedilar. Vabshe shaxsiyat ketadigan gap bo'ldi. Bu videoni ko'ramiz va dehqonlarimizdan ответ video. Ответ video chiqdi. Gap bo'lishi mumkin emas ответ video uchun. Dehqonlarni ham uje joniga tegdi. Mana uje tegmagan odam qolmadi. Militsiya, u xodim, blogerlar va yana takdali paradislar va mana oxiri dehqonlarga ham yetib keldi. Bilmayman bu insonni kim oxiri to'yga chaqiradi. Videoni ko'ramiz va davom etamiz. Ekranda video qanunda boshlaydi. E'tibor qilmaysizlar, g'irillab yana yo'liga tushadi dedi-yu. Hamma narsani ishlatsang ishlaydi. Pulni pul topadi, ahmoq ketmon chopadi dedi. Bu ovozni ishlatmasang nima qilib o'tiribdi buni odam? Ishlash kerak. Aziz do'stlar, shunday gaplar va endi videoni polni ekran bo'ylab shu dehqon akamizni videolarini tomosha qilamiz. Ответ videolarni oxirgacha kuzating. Dehqon to'g'ri gapirdimi? Va kommentariyada o'z fikringizni qoldirish esingizdan chiqmasin aziz do'stlar. Hammalarga yaxshi kayfiyat. Assalomu alaykum, hurmatli eshituvchilar. Mana yaqindagina endi tinchiganidik. Yulduz Usmonovani ko'rsatgan hunarlaridan albatta qiyin bo'ldi. Ayniqsa shu ichki ishlar xodimlarini ota-onalariga, farzandlariga juda og'ir vaziyat bo'ldi. Og'izdan chiqqan gapni evaziga kechirim so'radi albatta. Boshqalarga, dindorlarga, olim ulamolarga osildi. Bu ham bir yo'liga. Endi mana kechagi gapirgan gap madaniyat xodimiga, xalq artisti bo'lib turgan odamga zarilmidi shuni gapirish? Bizga o'xshagan ketmonchilar endi hech nima deya olmay qolish kerak deb o'ylaysizmi? Juda yamadashasiz, juda yamadashasiz. Yulduz Usmonova, siz bilib qo'ying, yaxshi anglang. Men sizga faqat hidoyat so'rayman. Chunki hidoyat berib turib Alloh taolo sizga haqiqatni tushuntirib turib qiynashidan yomon azob yo'q. Shuni bilib qo'ying. Sizga hidoyat bersin. Endi ahmoq ketmon chopganlar ahmoq, men bitta o'sha ketmonchini bolasiman, o'zim ham ketmon chopaman, dehqonman. Meni nazdimda sizni topib yeb turgan noningizdan najosat afzaldir. Mana shuni unutmang. Bu sizni shustriligingiz, sizni hech qachon bu gaplaringiz Yulduz Usmonova qilmagan, chiroyli bo'lib Farg'onadan borib ashula aytganingizda hammaga yulduz bo'lgan edingiz. Essiz. Endi senga kim qo'yibdi ekin? Shustriylik qilib butun jahonda gapini biladigan ayol kishi bo'lsang, hurmatingni bilgan, izzat topasan. Essiz senga. Dehqonga osil endi. Nonini yeb, tuzlig'iga tufur endi. Essiz senga. Aziz do'stlar, videomizning nihoyasiga yetdik. Agar kanalga yangi bo'lsangiz, podpiska, qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'yinglar aziz do'stlar. Mana TikToker akamiz bugun mehmonga keldilar. Hammalarga salom aytibdilar aziz do'stlar. Mana ekranni qoldiraman. O'sha TikTokga kirib, o'sha anaqalarga podpiska qilib qo'yinglar. Vabshe zo'r ding-ding bum-bum videolar chiqadi. Aziz do'stlar, hammalarga pashchani chiqarishini qarab, bitta pashcha yuradi o'zi bor shu yerda. Hammalarga yaxshi kayfiyat, sog' bo'linglar.